Mana shu mana bu qora Baykal. Baykal. Otilgan bo'lsa bir 50 marta otilgan. Shu Baykalimiz holati juda juda go'zal. Buni Hudson qirilgan joyi ham yo'q buni. Bu ham otilsa 70 marta otilgan. Hudson qirilgan joylari yo'q. Tiniq holatda, juda tiniq holatda. Sotilish sababi necha yosh o'tib qolgan oqsoqolni, shunga sotilyapti. Ikkovi ham tiniq holatda. Baykal ham shu. Dokumentlari bor, hamma yo'q joyida.